Jahondagi so'nggi vaziyat. Rossiya va Ukraina o'rtasidagi vositachi rolini AQSh, Xitoy yoki Yevropa ittifoqi o'ynashi mumkin, ammo Vengriya emas, dedi Vladimir Zelenskiy. Ommaviy axborot vositalari. Ukraina va Polsha xavfsizlik kafolatlari to'g'risida shartnoma imzoladi. Polsha agar NATO davlatlari mink qiruvchi samolyotlarini almashtirsagina samolyotlarini Kiyevga topshirish masalasini ko'rib chiqishi mumkin, deb ma'lum qildi Polsha bosh vaziri. Uning so'zlariga ko'ra, Varshava hozirda miglarni bera olmaydi, chunki ulardan NATO dasturi doirasida osmon patrullarida foydalanmoqda. Hindiston bosh vaziri Narendra Modi rasmiy tashrif bilan Rossiyaga yetib keldi. Ukrainaning NATOga qo'shilishi alyans a'zolaridan hozir mavjud bo'lmagan siyosiy irodani talab qiladi. Oq uy. Rossiya kecha Ukraina bo'ylab amalga oshirgan keng ko'lamli hujum natijasida o'nlab insonlar halok bo'ldi. Ukraina qutqaruv xizmati 8-iyul kuni Rossiyaning Ukraina shaharlariga bergan raketa zarbasi natijasida halok bo'lgan va jarohatlanganlar haqida so'nggi ma'lumotlarni jamladi. Ushbu ma'lumotlarga ko'ra 38 kishi halok bo'lgan, 140 kishi yaralangan. Qo'shma Shtatlar Ukraina qurolli kuchlari uchun Amerika qurollari bilan Rossiya hududiga zarba berish bo'yicha cheklovlarni bekor qilishni rejalashtirmayapti, dedi AQSh Milliy xavfsizlik kengashining aloqalar bo'yicha koordinatori Jon Kirby. AQSh Ukraina Qrimga Amerikaning Atakams raketasi bilan zarba berayotganini tan oldi. Ukraina Qrimda Rossiyaning Zenit raketa tizimlarini, qo'mondonlik markazlarini va aerodromlarni yo'q qilish uchun AQSh tomonidan taqdim etilgan Atakams raketasidan foydalangan. Ukraina qurolli kuchlari Sevastopol portidagi Rossiyaning so'nggi jangovar kemasini raketa zarbasi bilan cho'ktirdi. Buning natijasida Rossiya Qora dengiz floti Qrimni tark etdi, deya ma'lum qildi AQSh Milliy xavfsizlik kengashining aloqalar bo'yicha koordinatori Jon Kirby. NATO Hind Tinch okeani mintaqasi tomon kengaymaydi va u yerga harbiy infratuzilmani joylashtirmaydi. Oq uy. NATO sammitida Shimoliy alyans bo'yicha ittifoqchilar Ukrainani harbiy jihatdan tayyorlash va ta'minlash bo'yicha alyansning Germaniyadagi yangi qo'mondonligi haqida e'lon qiladi, deb ma'lum qildi Oq uy. NATO bosh kotibi shunday dedi. Xitoy Rossiyaning Ukrainaga qarshi agressiyasining asosiy tashkilotchisidir. Toni Kroos: Germaniya endi ommaviy migratsiya tufayli 10 yil oldingi mamlakat emas. Ommaviy migratsiya masalasi juda nazoratsiz bo'lib qoldi. Hamma joyda muammolar bor. Bu juda ko'p, juda ko'p. Shuningdek, u Ispaniyada qolishini aytdi. Chunki u qizini katta Germaniya shahrida soat 23:00 da tashqariga chiqarishga qo'rqadi. NATO Rossiya bilan urush tomon ketmoqda. Ommaviy axborot vositalari: NATO o'ziga hisobot bermay, Rossiya bilan harbiy mojaro tomon harakat qilmoqda. Shimoliy Atlantika alyansi zaiflashdi va o'ziga hisob bermagan holda Rossiya bilan harbiy mojaro tomon harakat qilmoqda. Bu haqida Ria Novosti xabar berdi. Yubiley sammitiga minglab odamlar Vashingtonga kelar ekan, biz alyans zaiflashgani va o'z-o'ziga hisob bermay turib, urush tomon ketayotganini ta'kidlaymiz, deyiladi maqolada. Jurnal NATOning targ'ibot hikoyasidan foydalanishini va o'zini tarixdagi eng omadli alyans sifatida ko'rsatishini, buni ittifoqning har qanday urushda omadga erishganligi bilan emas, balki urushning oldini olganligi va ko'pgina ittifoqlarga qaraganda uzoq davom etganligi bilan olqishlashni ta'kidlamoqda. Xitoy rahbari Ukrainada o't ochishni to'xtatish tarafdori. Si Szinpinning fikricha, xalqaro hamjamiyat Moskva hamda Kiyev o'rtasidagi to'g'ridan-to'g'ri muloqotni tiklashga yordam berish kerak.